Nazira, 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 yuragimni ezma, Nazira. Voh, naqadar ma'noli va kuchli so'zlar. Shu chog' tolibi ilm ustoziga savol berdi. Ustoz, sizga bir savolimiz bor erur. So'rang, bo'tam, so'rang. Bizning bir ikki kamchiligimiz bor. Shu kamchiliklarni bilmoq istasak, ne qilmog'imiz darkor? Bu gapim sizga ham tegishli. Agar erkak zoti o'z kamchiligini bilmoq istasa, uyiga borib, xotinini biror kamchiligini topib, yuziga aytmog'i kerakdir. O'shanda ne только o'zingizni, butun avlod ajdodingizni kamchiligini bilib olursiz, shogird. Unday bo'lsa, ustoz, shu kamchiliklarni bir umr bilmay o'tgan darkordir.